Mana qizlar, Faberlikda qozon набор larim keldi. Ochishni boshladim. Mana qoppog'i qotirilarkan. Bunaqalari ham bor ekan mana. Kapkur, har xil narsalar. Bularni hali ochmadim. Zo'r ekan qizlar. Bunaqa ruchkalari ham zo'r ekan mana. Hammasiga 2 dona ekan. Mana. Shundoq qilib xohlaganimda o'rnatib ishlatilar ekan. Mana Faberlikda ishlab 100 balldan bajarib, mana shunaqangi qimmatbaho qozon naborlik ham bo'ldik mana. Harakat qilsa Alloh berar ekan. Hammalarga nasib qilsin, yana shunaqa sovg'alarni olishlik nasib qilsin. Ishlayverman kompaniyada. Kompaniyada ishlab mana sovg'alarni ham oldik. Oyliklardan, sotuvlardan qolgan foydalardan tashqari shunaqangi sovg'alarni oldik. Kompaniya zo'r. Ishlashini tavsiya qilaman.